Assalomu alaykum. Mana hozir ko'rib turganingizdek, ikkinchi xonamga kirdim. Hozir bir marta ko'rsatib ishlatib beraman sizga. Qancha tushib kerak. Hop, pardamizga keladigan bo'lsak, hozir new classic ko'rinishda turibdi. Hozir holati high-tech o'rinda ham bo'ladi. Ya'ni hozir tushib ko'rsatib turaman. Mana ko'rib turganingizdek, judayam qulay, judayam zo'r. Buni hozir ikkita chetiga qalinlashtirilib, o'rtasiga tyul qilingan, солнцезащита sini o'rniga. Keyingisi, mana har doimgi tavsiya etayotganimizda, ya'ni orqasida солнцезащита sini o'rniga, ya'ni tushib ketsa jalb. Bemalol ochiladi. Pardamizdan bemalol suriladi. Ko'rib turganingizdek. Judayam qulay.